Так, вот такая у нас гостиница. Если я не ошибаюсь, вот по этой улице мы выходим на улицу Мироншох. Это гостиница в два этажа. Вот частная гостиница. 8 номеров. Так, вот здесь у нас вестибюль собрана, да? Gittik şimdi reception. Korsat uğrası mı ki? Az doğru ki tamız ya tepe çıkanız. Doğru ki. Karidor. Bette uje kuda halısına ama nomerle başlamadı. Bette uje nomerle başlamadı. Bu hazırca oddi nomerle doğru mu? Lüks, lüks tepe de benimce. Yo, o'tta hostel. Ha, bir xil mi? Bitta hozir necha xonali anaqalar? Bo'ydim plani. Bu dvuxmestniy, shunaqami? Qolgan xonalarda bitta lik kravat bo'ladi, katta. Aha. Tushunarli. Takay obstanovka. Nargi tashqarida nima o'ke? Mana bu bassayn ochib chiqaveraman. Ochiq chiqsa bo'ladi. Tak, yo bismillah. Tak. Вот бассейн. У нас здесь. И вот выходы из других номеров. Так. Yapıldı şekil. Salonu nereye oldu bu sekere? Basen ne oldu? Так, bu kartanı olas çırağoz açar ekan. Hı. Sizge verim o? Hı. Yo, taraf boşqon. Atapleniye sizler özüyle regulirovka qilasizlar bu yerda, yanlışmasam. Bitti kak opsiya oshxona qilinganmi? Ha, bu kuxna. Ha, kuxna. Alohida anaqa power keladimi ertalab yo'q anaqa? Yo'q, yo'q. Ha, kim nima olib kelgan bo'lsa o'sha ovqat qilaveradi. Tushunarli. Tepaga ham chiqsa bo'ladi. Bahonis. Video naблюдение ham bor anaqada, ishini oldida. Hamma joyda, koridor bo'yicha. Yo, bismillah. Opshi. Ha, bu yerda ham kuxna bor. Ha, yaxshi. Bu yerda ham nomer. Ha, bu yer. Bu yer hostel. Как хостелга o'xshagan. Bironta delegatsiya, delegatsiya kelsa. Thank you.
Peace.